Kunning asosiy mavzusiga aylanib borayotgan narx-navoning keskin ko'tarilishi haqida bizda faktlar yetarlicha. Bug'doy 50% ga, o'simlik yog'i 33% ga, shakar esa 14% ga ko'tarilganini bilib turgan aholining bu mavzu yuzasidan munosabati qanday? Kimning oylik maoshi bugungi bozordagi narx bilan o'zaro taqqoslaganda balantroq? İçidagini ichida saqlab turganlarchi. Bugun aynan shu mavzu yuzasidan aholiga yuzlanamiz. Lekin bugungi kunda bozorlarda narx-navo oshib ketishiga munosabatingiz qanday? Munosabatim salbiy, chunki odamlarni ko'pchilik odamlar hozir oylikka qarab yashashadi. Ba'zi birlar go'sht ola oladi, eshitdikki, mana o'zimizning mahallamizda ham bor shunday odamlar borki, bir oyda bir go'sht olib yeyapmiz deyishapti. Oddiy misol qilib kartoshkani olsangiz ham, masalan, kartoshka ikkinchi non hisoblanadi. O'sha narx ham oshib ketibdi. Odamlar qiyin olib yeyish o'shani. Biz masalan, men o'zim talabaman, kontraktga o'qiyman. İkide farzandım, böyle hoş bulamıyor, kıyın. Haddan ziyade kartoşka yitti mi, adam kuş olun metken, şimdi kartoşka neyim atmayan kıram diyeyim ben. Kuruk piyoz bulan yoktu, kovradı da yiydi içeride. O de hak, oylik yaşaydı ki adamla yitti miyle kartoşka ne çikir oğlu yiydi. Üç miyle kartoşka ne yiyordu da ha. Kuş olun meydi, yitmiş mi, olmuş, beş mi? Bir ayda bir madde kuş olu yiysem, hazır tatlı. Non narkı, bu hangi non narkı, 50% kurtarılıp yetipti. O narkı kurtarılgen de ki, öyleyim ilacı yok. Un narxi qancha oxirgi marta qancha narxga sotib oldingiz? 9 ming olaman. Yaxshi, oddiy dunyo uni qarshi unini 6 ming oldim. Shu ular ham narxni ko'taradi. Oddiy xalq nima qilsa? Narx-navo xalq bob bo'lib turishini xohlaydi hamma. Narx, kartoshka, shakar, barchasi piyoz va o'zimizdan chiqadigan mahsulotlar ham ko'tarilib ketadi narx-navolar. Barchamiz mashin prezidentimiz çıkarken kararların şu tüşsün, narx tüşsün, narx nava tüşsün, özümüz halkımızda olsan bulsun diye yapıyor. Lekin böyle narx nava tüş bitip kurtarıp gitmektir. Lekin rahbarlarımız şuna nazar etki oluşun söyleyemiz. Buna sabah öyle kurtarılmaya durup, bana narx nava kurtarılıp git. Halli ki öyle kurtarılgan yok. Okur mertte kaç on bozoraya çıktınız? Narxlar kandı? Okur mertte at bozor çıkarım istemiyorum. Dükkanlı ki kımmat roh. Şu adamla aitken derecede kurtarılıp gitken bunlar. 1 kilo kartoshka 8.5 ming. Pomidor 13 ming. Pomidorlar 13 ming, 14 ming, 15 ming, 19 minggacha bor. Shakarlar makroga ham kirib ko'rdim. 18 3 kun bo'ldi, 2 kun bo'ldi, 18 ming 900 qancha? Piyozlar 5 ming. Bir xalta uni 200. 260, 270. Hali narx-navoni qo'limizga olmay turib. Lekin osmonga chiqib ketdi. Qachon bozorga chiqdingiz oxirgi marta? Bozorga kecha seshanba kuni chiqdim. Narx-navo qay darajada? Shu odamlar aytayotgandan ko'tarilib ketganmi? Ko'tarilib ketgan. Oddiy bir kartoshkangiz 8 ming, piyozingiz 5 ming, 1 litr yog'ingiz 24 ming. Buni olishga imkoniyati yo'q. Ha? Paxta yog'i o'zimiz yo'qmi? Paxta yog, simichka yog, hammasi ko'tarilib ketgan. Bun narxchi. Bun narxi 270 ming, hozir 300 mingga chiqdi. Shu oddiy aholini qoniqtiradimi shu narx? Qoniqtirmaydi oddiy aholini. Talabga javob bermaydi. Narx-navo lekin bizlarni oyligimizni ko'tardi, lekin qo'limizga olmay turib osmonga chiqib ketdi. Lekin ko'tarilishiga munosabatingiz qanday? Narx-navoni o'zgarishi bozordagi talab taklif bilan paydo bo'ladi deb o'ylayman. Qancha ehtiyojlar, talablar bo'lsa, narx-navo taklif kam bo'lsa, narx-navoda o'zgarish bo'ladi deb tushunaman. Shuning uchun sekin-sekin barqaror holatga keladi deb o'ylayman. Hozircha hech kim shoshib, hovliqib qolmasi kerak. O'rtacha prожиточный минимум yaxshi. Turmush tarzi yaxshi. Jahondagi holatlarning ham sabab bor deb o'ylaysizmi? Bir-biriga bog'liq joylari bor, lekin menimcha bizada farovonlik, tinchlik shu nuqtai nazardan bizlarga ta'siri bordir, lekin bozorga bunaqa katta ta'sir qilmaydi deb o'ylayman. Haqiqatan ham bozorlar juda narx-navo o'sib ketgan. Masalan, shakarni olsa 14.5-15 ga ko'tarilib ketgan. 1 kilo shakar olishga odam qiynalib qoldi. Kartoshkalar ayniqsa 8 mingdan nima bo'lib ketgan, ko'tarilib ketgan. Oxirgi marta qachon o'z shu dehqon bozoriga kirib narsa xarid qildingiz? 4 kun bo'ldi. Narx-navo qanday edi? Hozirgi kunda qanday? O'sib ketgan. Narx-navo yarim oyladan beri shunday bo'lib ketgan, ko'tarilib ketgan. Sizdir. Masalan, mana onangni, otangga buxankasini ko'rsatma. Bir buxanka 2800 so'm bo'ladi. Sharmanda bo'ldi.
dollar uyku gitti. Şoktu, kurtarıyor. Kırsın faydası yok. Kartoşka, piyoz, un, yok hakkıda. Cüda, cüda. Balan. Bu sen yaşa oylilerden kurtarış gerek. Şimdi bazı narsalar olduğun gene nispeten hoşken. Kartoşka, piyoz, narlar, hoşken. Kandayın artık. Olduğun, böyle iki hafta olduğun çıkanımızda tur yarım 5 milyon atrofiye. Hazır, yedi yarım, 8 milyon atrofiye kartoşka. Olduğun gene nispeten sizlerle hoşken, narlar. Sizi konuk. Oyluyla 1.5 milyon ili bana o rozgarlıyla çıkarıyla. Tarkatıyla. Onu azın neyimse yoktap durun. Aytın. Aytın. Çoğlayayım bana. Doğrusunu aytın. Doğrusunu aytın. Aldaş gereği var. Hakikaten aytın tamam. Yo, sürekli yapış gerek. Koşun yaptı ki bana. Gapı koşun yaptı. O zaman yapar. Oraya ki koş yaparız. Bitti mi yaparız? Ya yaparız. Doğru mu? Savol bering. İsmim chiqdi. Bozorlardagi narxni sizni qoniqtiryaptimi? Men bo'ladi, normal. Men baram. Ey, oshganda o'zi tay yo'qda tay. Tipida arzon bo'lsa arzon bo'ladi, tay yo'q. Selob ketdi, shop to'p ketdi, shop kim bilan, ya'ni eksport bo'ladi shopda. Shuning yo'q. Bular narx ko'tarilib ketishiga munosabati ham. Uni olgan yo'q lekin. Shakar olmaydi, 13 ming, shakar ko'tarildi, 13 ming. Qoniqtiradimi sizni? Yo'q, qanaqa qoniqtiradi? 9700 so'm oladi normalni ichida. Qancha chiqadi? Bozor olcha sezoni qimmatroq. To'g'risida. Qimmatda. Qanchadan olyapsiz? Mana u nech pul deyapsiz? 8000. 8000 gacha chiqqan kartoshka. Qaysi 5000? Bizda 5000 qilib beraman. Yaqinda yaqin nech pul? Gapingizni gapiravering. Davom et. Bo'ldi mana, nima deyman yana? Assalomu alaykum. Opa, siz ham xarid qilyapsizmi? Ha, yo, to'g'ri-da, haqiqatan. Ikkovingiz bittami? 5000. Buni qoniqtiradimi shu narxni? 10000. Qoniqtirmaydi, qanday qoniqtiradi? Qimmat kartoshka. Un, yo'q, shakar ham ko'tarilib ketgan. Hammasi qoniqtiradi. Bunga qanday munosabatingiz? Rostdan ham qoniqtiradi, ha, mana bu qirtishlab yig'amiz, bir xalta 300 ming bo'ladi, qanday qoniqtiramiz? Ham qoniqtiramiz. Oladigan oylaymiz nech pul? Sizga yetadi. To'rtta bolamiz bor. Qanday yetadi? Maktab ustozi dedi, mana kanikul bo'ldi. Bugun bayram mana. 200 ming pul olibchiqdim, ishtima bergan. Mana olgandan. Ha, rahmat. Bitta non mana 4000 so'mni olaman. Halol mehnat qilganimiz 5 ta pul qo'yamiz. Shunday, shunday. Bu bular 2000 dan olsa, ayb sizlarda emas. Ayb sizlarda emas. 3000 dan sotadi. Agar shahardan katchi 5 ta pul olsa, tippamizga kelmanglar. Ehtiyot tushiringlar, bizda 5 ta pul sotadigan odam tippdagi, tippani qilib tushiringlar. Bizga hech qanday foydasi, arzonimizni arzon sotamiz, xalq pul bilan oladi. Rost, narxlariki oshib ketgan. Rost ham oshib ketgan. Endi biz ham nima qilaylik? Tirichilik, uchoqdan olib kelib kunimizni ko'ramiz. Yer qo'rg'onni pasaytiringlar. Ana yer qo'rg'onni orqasidan biz ham narxni pasaytiramiz. Biz hech qanday ano yo'q. Biz qo'ysa 100 so'm pul qo'yamiz. Endi odamlar ham qiyin. Ular ham jabrlanib turibdi. Qiynalyapti. Ular endi shu narx olib kelib shunga sotyapti. Biz ham aytyapmiz, arzon qilinglar deydi. Bular ham hozir tashqarida eshitdik-da, 8 ming 10 mingdan sotishyapti deyishdi. Yo'q, men hozir keldim, mani pomidor oldi. 7 mingdan pomidor oldi. Endi qancha arzon bo'lsa o'shancha yaxshida bo'lar. Qancha ko'tarilar, mana shakarlar ko'tarilib ketgan, unlar ko'tarilib ketgan. Ilojimiz yo'q, nima qilaylik? Biz ham qancha arzimiz o'shancha yaxshi bizaga. Endi sal oshgan, bitta bizani bozorga emas, hamma joyga oshishgan. Shu hamma joyga oshgan deyishadi, butun O'zbekiston bo'yicha. Iloj yo'q uni. Endi mana sel tufayli bo'ldimi? Shuning ta'siri bor deb o'ylaymanda, ko'p joyda sel olib ketgan, lekin tekinlar payhon qilib ketgan. O'shaning ta'sirida bu savdogarlarda hech qanday ayb yo'q bozorchilik. O'lgan narxiga qarab sotiladi. Qo'ylar, lekin ustiga kartochkalar, ayniqsa kartochka ustiga 500 so'm uchun ish qiladi. Boy 500 so'm joy kelsa, xorozga o'tib ketadi. 1 kilo kartochka olib 500 so'm o'tib ketdim, o'sha foydasi ketadi o'shalar. Men o'zim ko'rganman, olayotganim qoping. Men kartochka sotmayman, ko'rib o'tiribsiz, qatti qurib sotiladi. Bular narxini o'tadimi? Bularga ham ko'p qo'yilsa, 1000 so'm, 2000 so'm qo'yiladi kilogrammga. Bu turadigan narsa emas, kunlik olinadi bizlar mahsulotlarimiz to'g'risida. Masalan, o'zimiz do'konlarda borib kirib ko'rdim, kartochka 8 mingga chiqqandan keyin do'konim, masalan, vaqtim yo'q, mana bu qarshida bo'lib o'zim do'konim shaxsiy kirib ko'rdim, do'konga ham 8 ming, 8.5 ming so'm sotilyapti kartochka. Bitta bizada emas, bizda bu misol, men nishonga chiqamanda, nishonni do'konlariga kirib ko'rdim, 500 so'm farq qilyapti, bu yerga 8 ming sotilsa, o'sha yoqqa 8 ming, 500 sotilyapti, ikki xil sotilyapti. Ularni masalan, keladi, qo'ygan kelib olib ketadi, yo'li uzoq. Nosini beradi, patentini beradi, o'shaning uchun shunday qo'yilgan. Bitta bizar bozorimiz hamma yer qo'rg'oningiz ham kerak bizga shu. 300 ming, 400 ming, nima qilish kerak buni? Bitta non 5 ming. Hal qo'lish kerak, 1 kilo 80 ming. Nima qilish?
Ben soruyorum, bitti non mu soruyorum, ne iş bu? Ben yapıza meyli mi? Siz birinci... Selamun Aleyküm. Birinci... Lareki Ahtepa Dehqon bozoriga boring. O'sha Dehqon bozoriga 10 korzinka men berdim. 10 korzinka bugun cherishni olib kelgan bo'lsam 10 korzinkadan 1,5 korzinka sotdim. 7,5 korzinkani mana shu bozorga xalqni yoniga olib kelib sotyapman. 7,5 korzinkada mana 3 korzinka qolyapti-da. Nariki bozorga xalq bormaydi. Bizlar hokimiyatgacha chiqdik. Hokimiyat ham tinglamadi. Do'konlari bor, do'konlar ishga tushmayapti. Hamma gavjum bozor bu yoqqa kelgan. Produkt bozor, bozor do'konlar qurilgan. O'sha yoqqa bormang. Narx navoni ham borib o'rganing. 15 ming so'm yer qo'rg'on narxi men sotyapman. Samarqandni o'zidan borib olib kelaman. Arzonlashtirilgan holda sotganimiz bilan xalq bormaydi, chunki do'konlari ochilmagan. Bu yoqqa kelamiz, bu yoqqa axronalar tarozimizni olib qo'yadi, bu yoqqa haydashadi. Sotmanglar. Arzon narsani sotish kerakmi? Yo, chiritish kerakmi narsani? Bizlar tinglaydigan hokimiyat, hokimiyat undan yuqorisi ham tinglamayapti. Murojaat qildingizmi? Murojaat juda ko'p qilganman, internetgacha chiqqanman. Bozorlarda narx-navoning oshganiga munosabatingiz qanday? Munosabatim juda yomon, sababi xalq bunga tayyor emas hali. Un mahsulotlarini, ayniqsa bug'doy mahsulotlarini bular rus tilida xadovoy tovarlar deyiladi-da. O'shanga bularning keskin oshib ketishi yaxshi oqibatlarga olib kelmaydi deb o'ylayman. Birinchidan, ikkinchidan oylik maoshni salgina ko'tarib, tovarlarni oshib ketishi ikkalasi bir-biriga mos kelmaydi. O'zi oxirgi marta qachon bozorga kirdingiz? Narxlar qanday? Oxirgi marta kecha kirdim, bozorga kirdim. Shakar narxi 18 ming. Biz shakar iste'mol qilmaymiz. Lekin baribir oddiy xalq uchun bu qimmat. Biz uchun ham qimmat. Oyligingiz bilan taqqoslaganda yetyaptimi oyligingiz? Yo'q, oyligi bilan taqqoslaganda yetmaydi. Chunki 1,5 million, 2 million maosh oladigan oilalar bor. Oilada bir nafar davlat ishida ishlaydiganlar bor. Ular uchun bu narx-navo qimmat deb biladi.